finallarga chiqib oldinglarmi? Rahmat. Mana shu Ka'baga borib, Ka'bani ushlab, Allohim boshlarimni qo'yishga ulgurdim. Alhamdulillah. Buning uchun sizlarga katta rahmat. Mana shu Ravshanbek boshchiligidagi hojilarimiz, hoji otalarimiz, akalarimiz, bolalarimiz hammalari sa'y-harakatlar bilan o'sha yerga yetib bordik. Boshlarimizni qo'yib, 3 martalab tavof qilishga sazovor bo'ldik. Alhamdulillah. Men dastlab davlat tashkilotlaridan kelganim uchun juda ham qo'rqqan edim. Ravshanbekda qanaqa bo'larkin deb keluvdim. Juda ham yaxshi imkoniyatlar yaratib berdingiz. Rahmat. Bunga sizga rahmat. Sizni bu dunyoga keltirgan yana otangizga rahmat. Har bir harakatingiz menga ma'qul bo'ldi. Xudo xolasa nima qilamiz? Bardavom bo'lsin bu ishlaringiz. Allohim hamisha ishingizni ilgari qilsin. Tanajonlaringizni sog' qilsin. Safarlaringiz bexatar bo'lsin. Xudo beg'am qilsin, beshkaf qilsin. Shu yurtdoshlarimiz, mahalladoshlarimizga borib maqtanaman. Ravshanbekka boringlar, Ravshanbek olib borsin deb. Hamisha bardavom bo'lsin. Allohim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim va tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Vastajab duo. Duolarimizni mana shu yerda hoji onalarimiz qilgan duolar hammasi Allohning izni, inoyati, marhamati bilan Allohim mana shu sizlarga bo'lsin. Hamisha bardavom bo'lsin. Allohim hamisha tanijonlar sog' bo'lib, ishlar ilgari bo'lib, hamisha yaxshilik kunlarda Allohim salomatchilikda ko'rishsin.